Instagramda chiqqan odamlarga borib ko'rganman. Ular bizni ishimiz emas, biza qilolmaymiz degan, katta joydagi katta katta doktorlarga borib ko'rganman. Ular menga faqat uyda muolaja yozib berishganda, ukol yozib berishgan, keyin dorilar yozib berishgan, но ularni foydasi bo'lmagan, ko'p olganman. Hozir bu yoqqa kelib analizlar topshirganimda jigardan deyishdi. Jigardagi ahvol. Ha, turmushga chiqsang yo'qolib ketadi, mana bunaqa narsa sur, mana bunaqa qil, oddiy narsa deyishdi. Но lekin man birinchi o'sha doktorga birinchi borganimda уже buni to'rtinchi bosqichi deyishdida Ukraina. Undoq qilma, borma, nima keragi bor? O'zi Iroda opaga kelayotganda ham eshitdim. Xuddi ular xayolida birpasda yo'q bo'lib ketadigan narsada, borib borma, nima qilasan? Ancha pul ketyapti, unaqa bunaqa. O'shalarni gaplari uncha yoqmaydi-yu, но lekin o'zim uchun kerak. Lekin uydagilarim gapirishmaydi. Birinchi kelganim ozida 3 ta ukol olganman. Dog'ga, угри ga, qizarishga olganman. Uyga borganimdan keyin yuzimdagi qizarish kamayganda, угри qurib qolgan. O'zi yuz qurib, sekin to'kilishi boshlaganda. Keyin bor ekan результат deb, keyin kelaverdik. Но ancha yaxshi.